İçki işler xodim bo'lishni juda ham xohlagan edim. To'g'ri, ichki ishlar xodimasi bo'lish qiyin, lekin sharafli. Hurmatli prezidentimiz tomonlaridan oliy ta'lim muassasalarida profilaktika inspektorlari lavozimlari joriy etilganligi bu bizga katta mas'uliyat yuklaydi. Agar biz shu yerda bo'lib turib, ularga yordam bermasak, kelgusida ular tomonidan qandaydir huzurlik yoki jinoyatchilik kelib chiqishi mumkin. Bizning oldimizga qo'ygan asosiy maqsadimiz talabalar tomonidan sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatlarni oldini olish. Gulbahor Odilova Buxoro viloyatining Shofirkon tumanida tug'ilgan. 2021-yildan boshlab ichki ishlar organlari safida xizmat qilib kelmoqda. Oilali, 2 nafar farzandi bor. Bosh maqsadi xalq tinchligi va farovonligi uchun xizmat qilish. Gulbahor Odilova bugungi kunda Buxoro shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi Abu Ali bin Sino nomidagi Buxoro davlat tibbiyot universiteti profilaktika inspektori vazifasida faoliyat olib boradi. Aslida bu dunyoda oson ishning o'zi yo'q. Har bir kasb, har bir vazifaning o'ziga yarasha injiqliklari bo'ladi. O'z kasbining mas'uliyatini teran anglagan qahramonimizning o'zidan kun davomidagi faoliyati haqida eshitamiz. To'g'ri, ichki ishlar xodimasi bo'lish qiyin. Lekin sharafli. Chunki o'zim shu sohaga qiziqqanligim sababli men hamma ishlarimga ulguraman. Ertalab vaqtli uyg'onaman, nonushta tayyorlayman, farzandlarimni maktabga uzataman, turmush o'rtog'imni ishga kuzataman. Turmush o'rtog'im ham harbiy sohada ishlaganliklari uchun u kishi ham vaqtli ishga ketishlari kerak. Keyin o'zim soat 7:30 da ertalab institutga kelaman va talabalarni dars jarayonlariga kirishlarini nazorat qilaman. Guruhlarga kirib, umumiy tarzda profilaktik targ'ibot ishlarini o'tkazamiz. Bunda talabalarga jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish bo'yicha tushuntirish ishlarini olib boramiz. Profilaktik tadbirlarimiz umumiy tarzda va yakka tartibda o'tkaziladi. Muammosi bo'lgan talabalarimizni ham yakka tartibda suhbat asosida ularni muammolarini eshitib, muammolarini joyida bartaraf qilamiz. Buxoro davlat tibbiyot universitetida aksariyat talabalarimiz boshqa viloyatlardan va boshqa respublikalardan kelib o'qiydigan talabalarimiz hisoblanadi. Shuning uchun uzoqdan kelgan talabalar bizga murojaat qilishadi. Talabalar turar joyida joylashish uchun yoki ijara xonadonlarga joylashish uchun bizga murojaat qilishadi. Biz ularga qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Ularni talabalar turar joyiga joylashtiramiz. Agar biz shu yerda bo'lib turib, ularga yordam bermasak, kelgusida ular tomonidan qandaydir huzurlik yoki jinoyatchilik kelib chiqishi mumkin. Kunning birinchi qismida biz talabalar bilan ko'proq ishlaymiz. Ma'naviy, madaniy tadbirlar tashkil qilamiz. Talabalarni huquqiy savodxonligini oshirish maqsadida turli xil tadbirlar tashkil qilamiz. Kunning ikkinchi yarmida biz oliygoh rahbariyati va oliygoh tutorlari bilan hamkorlikda talabalarni bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida sportning turli xil yo'nalishlarida sport to'garaklari tashkil etganmiz. Bunda talabalar sport to'garaklariga qatnashib, ham sog'lom hayot tarzini shakllantiradilar, ham ularga vatanga bo'lgan muhabbatni shakllantiradi. Ish faoliyatimizni biz talabalarni ijara xonadonlariga borib, ularni muammolarini o'rganamiz. Ularga tungi paytda maqsadsiz ko'chaga chiqmasliklari, jinoyat va huquqbuzarlik yo'liga kirib qolmasliklari va jinoyat va huquqbuzarliklarni qurboniga aylanib qolmasliklari uchun ularga targ'ibot ishlarini olib boramiz. Shundan so'ng biz ish faoliyatimizni talabalar turar joyda yashovchi talabalarni xonalariga borib, ularga birma-bir profilaktik suhbatlar qilamiz. Ular bilan jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish bo'yicha bir qancha targ'ibot ishlarini olib boramiz. Bizning oldimizga qo'ygan asosiy maqsadimiz talabalar tomonidan sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatlarni oldini olish.
Kun bo'yi yoshlar o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarlik sodir etilishining oldini olish yo'lida xizmat olib borayotgan qahramonimiz tabiiyki, kechga yaqin uyga qaytib, ishdan charchab kelganiga qaramay, mehribon ona sifatida farzandlari tarbiyasi uchun alohida vaqt ajratadi. Biz bugun Buxoro shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi Abu Ali bin Sino nomidagi Buxoro davlat tibbiyot universiteti profilaktika inspektori Gulbahor Odilovaning bir kunlik faoliyati misolida Buxoroda yoshlar o'rtasida jinoyatchilikning oldini olish borasida olib borilayotgan ishlar ko'lami bilan tanishdik. O'ylaymizki, amalga oshirilayotgan bu kabi tadbirlar har qanday murakkab vaziyatda ham o'z kasbiga bo'lgan muhabbatini ko'rsata olgan, vatan oldida qilgan qasamyodiga sodiq xodimlarning sa'y-harakatlari bilan Buxoro sharif jinoyatdan xoli maskanga aylanadi.